Chiqaramiz. O'tiramiz. Bismillah. Shu bel ko'tarib bo'lmayapti 3 kundan beri. Hech yurishim ahvoli yomonda o'zi. Xo'p. Boshlanishi qachondan bo'ldi? Qanaqa holat bilan? Boshlanishi 3 kun bo'ldi. O'zimni aybim bilan bir bochka bo'ladi uyda. Shuni ko'tardim. Risk ushlab qoldi. Oldindan o'zi og'rib turardi belim. Sal-sal turib, aytib o'tib ketadi deb mas-pas turib yurdim. Bu risk holatda shu bochkani buncha og'ir emas edi, yegiga ko'tardim, beli birdaniga ushladi. Shu ushlashi ko'z o'tira olmadim. Shu yotishi 3 kundan yotmagan. Hozir bir amallab shu yerga keldim. Tushunarli. O'zingizda bitta turingchi. Sal turish qiyindanmi? Og'riqni ko'targanligi sababli o'sha bel umurtqadan silish natijasiga o'sha bir oyoqqa sidalishini his qilgan. Hozir ko'rib chiqamiz, qanaqa holat, nima bo'lyapti, o'shandan keyin bu kishiga muolaja qanaqa tur muolaja kerakligini aytib chiqamiz inshaalloh taolo. Bismillahirrohmanirrohim. Endi inshaalloh taolo bemorimizda umurtqalarni ko'rib chiqamiz. Bu umurtqasidan tortib to o'sha bel umurtqasini oxirgi jirik prosesni boshlang'ichgacha ko'rib chiqamiz. Og'ir bormi? Yo'q. Bu tomonlarga? Yo'q. Yo'q. Bellarga? Bor. Yaxshi. Endi dori bormi? Yo'q. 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 Ko'krak umurtqalarimiz yaxshi. Bel umurtqasidan o'sha boshladik. Og'ir bormi? Og'ir kuchlimi? Xo'p. Mana mushaklarimizni juda ham shamollash kuchli, shuning uchun oldindan bo'lib kelgan. Bir narsani ko'tarish natijasida o'sha ushlab qolgan. Bu oldindan oy kerak. Tushunarli. Og'ir bormi? Bu tomongacha. Ozgina sut bilan ishlaymiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas, chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas, chiqaramiz. Endi o'sha bo'yin umurtqasidan tortib to o'sha bel umurtqasigacha sekin ochib chiqamiz inshaalloh taolo. Xo'p, nafas olamiz, chuqur. Chiqaramiz. Bo'sh qo'yamiz. Bo'sh. Nafas chiqaramiz. Bo'sh, erkin. Shunday yaxshi ochilyapti. Nafas chiqaramiz. Bo'sh. Nafas chiqaramiz. Bo'sh. Nafas chiqaramiz. Bo'sh. Ko'krak sohamiz yaxshi ochildi. Ko'krak sohamizni oxirgi D9 dan boshlab to D12 gacha unchalik yaxshi ochilmadi, chunki o'sha mushaklarimiz juda ham shamollash kuchli. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Bo'sh qo'yamiz. Erkin. Nafas. Chiqaramiz.
erkin, kosmos erkin qo'yamiz. Yaxshi. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Bo'sh. Xo'p. Oyoqlarni ochib chiqamiz. Yaxshi. Qo'limizni ko'taramiz. Yotamiz. Ana shunday. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas. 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 Chiqaramiz. Og'riq. Bo'ynagidan kam. To'g'rimi? Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Og'riq. Tamam, ko'proq. Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Sekin. Yotamiz. Qo'lni ko'taramiz ozgina. Nafas. Chiqaramiz. Oyoq ko'taramiz. Qo'yamiz. Просто sok. Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Yana bitta. Chiqaramiz. Og'riq qoldimi? Qoldi. Og'riq ozgina bor. Shunda bor. Bu yerdachi? Shunda bor bo'ldi. Lekin bu yerda yo'q, ha? Yo'q, bu yerda yo'q. Inshaalloh. Maşallah. Şöyle burada nasıl koyuyordu? Ben şu soğana. Nefes alamız. Çıkaramız. Ağrı. Yıkıldı mı? Yıkıldı. Maşallah. Bu tamamlasak bir ağrı var mı? Nefes. Çıkaramız. Boş koyamız. Ağrı. Yıkıldı mı? Yıkıldı. Maşallah. Nefes. Çıkaramız. Ağrı. Yok. Yıkıldı mı? Maşallah. Mana hurmatli YouTube kanali a'zolari, hurmatli do'stlar, bizni ko'rgan yor birodarlar, ko'rib turibmiz. Уже hozir hammasini ochib, qilib bo'ldik. Endi ikki yonini ochib chiqamiz. Xo'p, yomg'ir. Boshqa yo'q qo'yib qo'yamiz bunisini. Aha, Bunisini yoqamiz, bunisini tekis qo'yamiz. Ana shu holat. aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nafas olamiz chuqur. Chiqaramiz. Bo'sh qo'yamiz. Nafas. Bo'sh qo'yamiz. Juda ham chiroyli ochildi. Bu tomonga. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas. Chiqaramiz. Bo'sh qo'yamiz. Yaxshi. Tepaga qaratamiz. Og'riq qanday? Qoldi ancha. Bismillahirrahmanirrahim. Endi bo'yin sohani ham ozgina ochib qo'yamiz inshaalloh. Bismillahirrahmanirrahim. Endi inshaalloh mana bo'yin sohasini yaxshilab ochib olamiz. Chunki mana yerlarda og'riq bor. Mana yerda ham og'riq kam. Ikkita mana yerdachi? Yo'q. Bor. Ikkita yelkaga. Tushunadi. Xo'p, bo'sh qo'yamiz, nafas olamiz. Chiqaramiz. Bo'sh, erkin qo'yamiz. Erkin. Yaxshi. Bo'sh. Yaxshi. Quloqni ham ochamiz. Yaxshi. Yaxshi. Boshim kirib oldi shu. Chunki bo'yinimizda ham qisilish bor-da. O'sha bo'yinning qisilishidan bosh og'rig'i paydo bo'ladi. Shuning uchun ham xo'p. Boshimizni ko'tarib olamiz. Yaxshi. Shunday holatda bemorimiz 5 minut yotadilar, keyin turib holatlarini ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Mana hurmatli YouTube kanali a'zolari, do'stlar, mana bugun bemorimizni birinchi muolajalarini tugatib oldik. Inshaalloh taolo o'zlaridan so'raymiz. Holatlar qanaqa? Muolaja to'g'risida fikrlaringizni bilsak. Yaxshi, zo'r. Xudoga shukr. Uncha o'tira olmasdim. Stolda masalan yoki dasturxon boshida ham 3 kundan beri uncha o'tira olmasdim. Yomg'irlar o'qilganardim. Bir amallab. Hozir mana Xudoga shukr ancha yengil bo'ldi. Turinchi boynagidan, Bemalol o'zim turaman mana, bemalol. Bemalol mana o'tirib turaman, bemalol. Bu umuman o'tirib bo'lmas edi. Sal turish og'ir, lekin bu aylan qaraganda yaxshiroq. Birinchi muolajani o'zi bilyapti. Ancha bilyapti. Mashaalloh. Xo'p, inshaalloh taolo bemorimiz ko'rib turibmiz. Kanalga obuna bo'lish, podpisatsiya qilish esdan chiqmasin. Xo'p, sog'lik salomatlik.